bugungi darsimizda ko'krak bezlari hamda laktatsiya jarayoni haqida gaplashamiz laktatsiya haqida gapirishdan avval keling biroz ko'krak anatomiyasini eslab olamiz demak mana bu chap ko'krakning tasviri hamda biz chap va o'ng taraf deb asosan tekshiriluvchilarga hamda bemorlarga nisbatan aytamiz demak mana bu yerda ushbu chap ko'krakning tasviri hamda bu tasvirdagi ayol chap qo'lini ko'targan holatda turibdi va agarda mana bu tasvirga yaxshilab e'tibor qaratadigan bo'lsak bu yerda katta ko'krak mushagini ko'rishimiz mumkin hamda ko'krak bezlari ushbu katta ko'krak mushagini ustida ya'ni ko'krak devorining tashqi yuzasida joylashadi hamda tashqi tarafda ko'krak bezini teri bilan qoplangan qatlami hamda ichki tarafda esa ko'krakni ichki ya'ni teriosti chuqur tuzilmalari tasvirlangan shunday qilib biz ko'krak bezini qayerda joylashganini eslab oldik endi keling uning anatomik tuzilishiga to'xtalib o'tamiz demak ayollarda ham erkaklarda ham ko'krak bezlari mavjud ushbu ko'krak bezlari o'zgargan ter bezlari desak ham bo'ladi va ular sut ishlab chiqarish qobiliyatiga ega ayollarda ushbu ko'krak bezlari balog'atga yetish davrida rivojlanadi va kattalashadi erkaklarda esa u rivojlanmagan holatdaligicha qoladi ko'krak bezlari homiladorlikgacha ko'krakni katta bo'lmagan qismini tashkil etadi lekin homiladorlik vaqtida turli garmonlar estrogen va prolaktin ta'sirida ko'krak bezlari kattalashadi hamda shoxlanadi endi yanada tushunarli bo'lishi uchun ushbu ko'krak bezlarini kattalashtirilgan tasvirini doskamizga chiqarib olamiz demak mana bu ushbu ko'krak bezlarining kattalashtirilgan tasviri hamda ushbu ko'krak bezlarini atrofidan maxsus tuzilmalar ya'ni mio hujayralar ushbu ko'krak bezlarini tashqi tomonidan qamrab turadi va keling bu yerga ushbu hujayralarni yozib qo'yamiz ya'ni mioepitelial hujayralar ushbu mioepitelial hujayralar qisqaradi hamda ko'krak bezlarining ichida joylashgan sut suyuqligini tashqariga qarab harakatlanishiga olib keladi ya'ni ushbu mioepitelial hujayralar qisqarish xususiyatiga egadir demak ko'krak bezlarida ishlab chiqarilgan sut sut yo'llari orqali so'rg'ichga qarab harakatlanadi va mana bu tuzilmani keling sut yo'llari deb belgilab qo'yamiz demak ushbu sut yo'llari orqali mana bu ko'krak bezlarida ishlab chiqarilgan sut so'rg'ichga qarab harakatlanadi hamda so'rg'ichda joylashgan mayda teshikchalar ya'ni poralar orqali tashqariga chiqariladi keling ushbu kattalashtirilgan tasvirimizda ham yuqoridagi miya epitelial hujayralarni chizib qo'yamiz hamda bu yerda laktatsiya ya'ni sut ishlab chiqarilishi va ajratilish jarayonini belgilab qo'yamiz demak sut sut bezlaridan keladi hamda sut yo'llari orqali so'rg'ichga yetkaziladi hamda so'rg'ichning poralari orqali tashqariga sut chiqariladi o'rni kelganda biroz so'rg'ichlar haqida gapirib o'tamiz demak so'rg'ichlar ko'krak bezini mana bu yerda tashqi qismida joylashadi hamda so'rg'ichlarni tashqi tomonidan pigmentlashgan teri sohasi qoplab turadi va ushbu pigmentlashgan teri sohasini areola deb nomlaymiz areolani ichida hamda so'rg'ichlarni atrofida kichik bezlar joylashgan bo'ladi va ushbu bezlarni nomi areallar bezlar deb nomlanadi va ba'zi adabiyotda ushbu areallar bezlarini mongomeri bezlari nomi bilan ham uchratishingiz mumkin hamda ushbu arialar bezlar teridagi o'zgargan yog' bezlari hisoblanadi va ushbu arialyar bezlar yoki mangameri bezlari maxsus lipoid suyuqlikni ishlab chiqaradi va ushbu suyuqlik so'rg'ichlarni namlab turadi hamda so'rg'ichlarni qurib qolishidan hamda ularning yuzasida tirqishlarni hosil bo'lishidan asraydi va shu bilan birga alvialyar suyuqlik kuchsiz bakteriatsid xususiyatga ham egadir arealarni ikkinchi vazifasi bu ularni atrofdagi teridan rangi bo'yicha ajralib turganligi sababli chaqaloqqa nishon vazifasini o'taydi ya'ni u ushbu nishonga qarab ovqatlanish kerak bo'lgan sohani topa oladi chunki yangi tug'ilgan chaqaloqlar hali unaqa yaxshi ko'rish qobiliyatiga ega bo'lmaydi bundan tashqari ba'zi tekshiruvlar shuni ko'rsatadiki arialiar bezlar soni qancha ko'p bo'lsa chaqaloqlar shuncha ko'p va tez oziqlanadi endi ko'krakka qaytsak ko'krak sut bezlaridan tashqari yog' to'qimasidan ham tashkil topgan bo'ladi va ushbu tasvirimizda yog' to'qimasini sariq rang bilan ko'rishingiz mumkin va agarda e'tibor beradigan bo'lsak sut bezlari hamda yog' to'qimasi ma'lum bir og'irlikka ega bo'ladi ayniqsa homiladorlik va tug'ruqdan keyin ko'krakni o'lchamlari va shu bilan birga uni og'irligi ortadi shu sababli ko'krakni ushlab turuvchi maxsus boylamlar mavjud bu yerda ushbu boylamlarni yashil rang bilan belgilab qo'yganman va adabiyotlarda ushbu boylamlar kuper boylamlari deb nomlanadi de, va keling bu yerga ushbu kuper boylamlarini nomini yozib qo'yamiz va aynan mana shu kuper boylamlari tufayli eh, ko'krak ma'lum bir shaklda ma'lum bir holatda turadi laktatsiya ya'ni sut ajralish jarayoni chaqaloq ona ko'kragini so'ra boshlaganda yuzaga keladi va keling ushbu jarayonni mexanizmini ko'rib chiqamiz buning uchun doskamizni biroz tozalab olamiz demak chaqaloq ona ko'kragini so'ra boshlaganda so'rg'ichdagi mexano retseptorlar ta'sirlanadi va ushbu mexano retseptorlar ta'sirlangandan so'ng ular impulsni gipotalamusga yetkazadi va keling bu yerga gipotalamus deb dip yozib qo'yamiz demak mexanoretseptorlar ta'sirlandi va ular qo'zg'atuvchi signalni gipotalamusga yubordi gipotalamus esa o'z navbatida signalni gipofizga yuboradi demak mana bu gipofizni old qismi hamda mana bu gipofizni orqa qismi hamda bunda gipotalamus gipofizni orqa qismiga ham old qismiga ham signal yuboradi demak gipotalamus gipofizni orqa qismiga stimullovchi signal yuboradi va bu yerda joylashgan oksitasin garmonini ajralishiga olib keladi odatda oksitasin garmoni gipotalamusda ishlab chiqariladi va u gipofizni orqa bo'lagida saqlanadi hamda gipotalamusdan stimullovchi signal kelganda ushbu oksitasin garmoni ajralib chiqadi stimullovchi signaldan tashqari gipotalamus gipofizning old bo'lagiga tormozlovchi signal yuboradi ya'ni bu yerda prolaktin ingibirlovchi faktor ishlab chiqariladi hamda ushbu faktorning asosiy vazifasi gipofizning old bo'lagidan ishlab chiqariluvchi prolaktin garmonini tormozlashdir lekin gipotalamusdan tormozlovchi signal kelgandan so'ng ushbu prolaktin ingibirlovchi faktorning faoliyati to'xtaydi hamda gipofizning old bo'lagidan prolaktin garmoni ishlab chiqariladi ushbu prolaktin garmoni mana bu yerda joylashgan sut bezlariga ta'sir ko'rsatadi hamda bu yerda sut ishlab chiqarilish jarayonini stimullaydi oksitasin garmoni esa ushbu sut bezlarida joylashgan miya epitelial hujayralarga ta'sir etadi va ularni qisqarishiga olib keladi va natijada ushbu miya epitelial hujayralar qisqaradi va sut bezlaridan sut ajrala boshlaydi va chaqaloq oziqlanadi bunda chaqaloq sut bilan birga kerakli oziq moddalarni va antitanalarni qabul qiladi va yana sut orqali qabul qilingan antitanalar chaqaloqni immun sistemasini belgilab beradi oziq moddalar esa taxminan olti oygacha chaqaloqni moddalarga bo'lgan ehtiyojini to'liq qondirisha ketadi olti oydan so'ng uni oziqlanishiga qo'shimcha moddalarni qo'shish kerak demak yuqoridagi mexanizmning barchasi chaqaloq ona ko'kragini so'ra boshlaganda ishga tusha boshlaydi lekin bunda yana bir qiziq holat mavjud ya'ni ba'zida chaqaloq yig'isini eshitganda ham gipotalamus stimullanadi va bu uh, juda ajoyib holatdir ya'ni bunda uh, yig'i nafaqat ushbu onaning farzandi balki har qanday chaqaloqning yig'isini eshitganda ham uh, gipotalamus stimullanadi va uh, onaning ko'kragida sut sintezi boshlanadi va ajrala boshlaydi va bu jarayon organizmni naqadar mukammal va mo'jizakor tuzilganini yana bir isboti hisoblanadi